Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Xo'sh, bugungi videomiz bozordagi mesimizni, teraklarimiz, og'ochlarimizni, bog'lar bilan tanishtirib o'taman qisqacha. Yangi Taxta bozor, To'rtko'l tuman. Xo'sh, yurtdoshlar, bu yerdan chog'liklarimiz har xil razmerda bor. 2, 2,5, 3 metr, 1,5 metr. O'rta og'ochlarimiz har xil razmerda bor. 4, 5, 6 metr. Daraxtlarimizning sifatlarini o'zingiz baho berasizlar. Xo'sh, har xil narxlarda 180 ming so'mliklari bor, 170liklari bor, 150 ming so'mliklari bor, 4,5 metrlik. Ko'rasiz yurtdoshlar. Qisqa video bo'ladi. Desangiz to'liq tanishtirib, ma'lumot berib, kelishib beramiz xudo xohlasa. 4 metrlik boya o'ylab bo'ladi. 5 metrliklar, xo'sh, 4 metrliklar, 6 metrlik sirabyalarimiz, xo'sh, 6 metrlik o'rta og'ochlarimiz bor yana. 5 metrlik o'rta og'ochlarimiz bor. Har xil razmerda bu yerlar to'lib turadi yurtdoshlar. Asosan biza оптом ishlashamiz. Оптом beramiz. Shundan keyin mesida narsa ko'p vaqt turmaydi saqlanib. Ya'ni 6 metrlik narsalarimiz ham. Baholarni xudo xohlasa telefonga qoldiraman. Telefon etsanglar qisqacha ma'lumot beramiz.